savol berishdi endi odamlarga. Inson qaysi holatida juda baxtli bo'ladi? Nima ish qilsa baxtli bo'ladi? Bu haqida bir hujjatli film ham bor. Hozir esimga tushmayapti-yu. Xolos bir inson juda boy badavlat bo'ladi, har narsa qilib ko'radi. Har narsani nima deydi, ta'miga qarab, ta'mini totib ko'ribdi deydi. Har narsani ta'mini totib ko'radi. Qilmagan ish qilmaydi, lekin baribir nima qilolmaydi, baxtli bo'la olmaydi oxirigacha. Huzur yo'qda. Keyin Afrikaning qaysidir bir davlatiga borib, suv ochibdi-da. Suv ochsa bir yigit oyog'idan kelib quchoqlabdi-da uni, yosh yigitcha, bolacha. Kelib quchoqlab yuziga qararmishda, keyin boyagi odam aytdi, nega buncha qaraysan yuzimga? Desa, siz yuzni tanib olishim kerak, yaxshilab tanib olishim kerak siz. Nega? Nima qilasan meni? Tanib olsa, ertaga Xudoga aytaman, mana shu odam bizga suv ochib bergan deb aytaman. Shuning uchun yuzni tanib olishim kerak demişdi. U odam aytadiki, shuni rohatida o'sha payt his qilgan rohatimni his qilish uchun nima ham bo'lsa berardim. Biz gohida qo'limizdan bir yordam kelsa ham erinib yo vaqtimizni qizg'onib oddiy ishlarda bir-birimizga yordamchi bo'lmaymiz-da. Va bu orqali bizga keladigan yaxshiliklarni oxirgacha tushunib yetmaganimiz uchun bizga berilgan yordam qilish imkonini yo'qotib qo'yamiz-da. Mana shu haqida bir hikoya. Bu hikoya shu kunlarda sodir bo'lgan hikoya. Mana hozir karantin sabab juda ko'p joylar ishxonalar yopildi. Masalan, hozir biz Istanbuldamiz. Istanbulda qancha kafelar, nimalar yopildi. 3 oycha ishlamadi. Shu bir kafening egasi aytayaptiki, durum qiladigan, tovuq donar deydi, tovuq donar qiladigan kafe yopilibdi. 3 oydan keyin ochdik deydi. Odamlar ham boyagi sog'ingan tovuq donardi. Hamma kelib soat 3 bo'lmasdan, 3-4 bo'lmasdan donarimiz tugadi deydi. Kim bir yonimizga bir yo'qsil yigit keldi, bir yomg'irli kunida o'sha kun. Keldi aytdiki, amaki donariz nech pul? Men aytdim 10 lira. Yarmi nech pul? 5 lira. Yarmini yarmi nech pul? Bundan bildimki balanın puli yo'q. Oldimga menga shu yarmini yarmini bering deb bir qancha tangani qo'ydi dedi. Kim bo'ldi sen borib o'tir dedimda u yerdagi ishchilarga aytdim, nima istasa bering. Bitta donar bering. Ayron bering. Boshqa qiling. Keyin qarshisiga borib o'tirdi. Shu bor o'tirayotgan payt ko'zim oyoq kiyimiga tushdi. U o'tirgandan keyin oyog'ini oyoq kiyimdan chiqarib bir-biriga ishqaladi. Shundan bildim juda sovqatgan. Ham qorni och, ham usti yupun, ham oyog'idagi oyoq kiyimi yaxshi emas. Ol, ye dedim, yedi. Keyin ol, ayrondan ham ich dedim. Shu yerkan dedi, tomosha qilib boyagi dedi. Dünyanın en yaxşı işlengen filmini unday maraq bilen, zavq bilen tamaşa qilar mıyız? Unday saf tamaşa qilish mumkinmas? Deyipti ne? Ye bolishi ben al ayran diyem. Sonra yok ayranga pulim yetmeydi dedi deydi. Ey balam bu namaz taharatsiz bu miydi? Donar ayransız bu miydi? Oşan için iş dedim deydi. Keyin qo'yardi qo'ymaganimga ayronni ham ichdi dedi. Keyin dedi, yeb bo'lgandan keyin dedi, alhamdulillah dedi dedi. Qorni to'yganidan keyin endi bir zavqlandi dedi. Keyin so'radim, "Ha, bu qayerdan kelyapsan? Qayerga ketyapsan? Bu yerga qanday kelib qolding? Sen kimsan o'zi?" Amaki, biz shu sizni do'koningizni qarshisidagi uyga ko'chib keldik. Do'konning qarshisida bir ikkita binoning o'rtasida bir eski uy bor edi. Hech kim yashamasdi u yerda. Biz 3 oy boyagi nimada bo'lganimiz uchun, ishlamaganimiz uchun u yerga odam ko'chib kelganini
bilmagan misan. Lekin juda xarob bir uy edi. Shundan bildimki, ahvoli yaxshi emas. Kim bola aytdi, amaki agar qarzdor bo'lib qolgan bo'lsam, men yana beraman. Yo, men sen o'zing haqingda ko'proq gapirishni istayman debdi-da endi. Biz shunaqa otam tanimayman, otamiz yo'q. Onam har kuni bir joyda ishlaydi. Har kuni donaligim keladi sizni donald rasmini ilib qo'yishgan, uni ko'raman har kuni yegim keladi. Lekin onamda imkoniyati yo'q shekilli, menga bir ikki tanga kurush beradi. Shularni yig'ib bugun olib keldim. Ochilishingizni kutib o'tirdim qachondan beri. Keyin men aytdimki, sen menga yordam qilsang bo'lmaydimi? Bu yerda qiynalib ketyapmiz, odam yetmayapti. Ne yordam qilaman amaki dedi, to'xta, uni oldim senga bir oyoq kiyim olib kelamiz. Oyoq kiyimiga qarasam 33. Borib yangi oyoq kiyim olib keldik do'kondan. Kiygandan keyin dedi, yurishlari ham o'zgarib qoldi dedi. Boshqacha yurib, chopib-chopib ishlarni qilib, nimalarni ustini artib. Kechqurun bo'ldi, bir ko'zim bolada, bir ko'zim ularda eshigida. Bir ko'zim bolada, bir ko'zim ularda eshigida. Onasini kutyapman dedi. Keyin kechga tomon onasi ham ishdan qaytdi dedi. Keyin bolani yetaklab bordim. Eshik taqillatib, eshikni bolani onasi ochdi. Kimdir aytdim, singlim qo'rqmang. Men qarshingizdagi shu donor qiladigan kafening egasiman. O'g'lingiz juda yaxshi yigit ekan. Bugun bizga rosa ko'p yordam berdi. Do'sa tanishib qoldik. Agar istasangiz, qarshi bo'lmasangiz, ya'ni biz kechqurun xonim bilan, ayolim bilan bir mehmonga kelmoqchi edik. Xo'p bo'ladi deb nima qildik. U yerdan chiqib oq ayolimga telefon qildim. Uyda nima bolalarning kiyimi bo'lsa, kiymayotgan hammasini olasan. Uyda nimaiki bo'lsa keraksiz, hammasini olasan. Ayolim tushundi darrov. Kechqurun ayolim bozor qilib keldi, kerak narsalarni uydagi bolalarning kiyimini olib keldi. Biz ularga mehmon bo'ldik, qarasak, uydagi kirdik, bir gilam, bir parda, bir yotadigan ikkita ko'rpadan boshqa uyda hech narsa yo'q. Bir nimani bahona qilib ko'chaga chiqdim, tanishlarga telefon qildim. Do'stlarimga bir yordamga ehtiyoji bor, nima keldi, qo'shni kelib qoldi bizning ishxonamiz yoniga. Kimda nima imkon bo'lsa yordam qilinglar, do'stlar. Dedik, biri Krivo degan mashinasini olib keldi, biri eskirib qolgan xaladenligini olib keldi, muzxonasini, biri uni olib keldi, biri buni olib keldi, biri bolasini kitobigacha olib keldi, biri televizor olib keldi, 2 soatda uyni to'ldirdik dedi. Pul ham yig'ib kelibdi dedi. Bu ishni topshirgan ukamiz pul ham yig'ib kelibdi. Bir 2-3 oy nima ham dedi. U ayol ham dedi. Bemalol tirikchilikni qiladigan holatda dedi. Kechqurun dedi, ketarkanmiz aytdimki, bu hozir ta'til, maktablar ham ishlamayapti. Yo'q demasiz, o'g'lingiz har kuni menga yordamchi bo'lsa. Endi dedi, mana hozir har kuni kelib menga yordam qilyapti. Juda dedi, halol yigit. Men agar shu ishimni kimgadir topshirsam, shu yigitga topshiraman. Biroz katta bo'lsin. Men kimdir sherik qilmoqchi bo'lsam, shu yigitni sherik qilaman. U menga bilasizmi nimani o'rgatdi? Men ham o'sha kundan beri har qornim to'yganda alhamdulillah deydigan bo'ldim. U bola qornim to'yishi bilan alhamdulillah deb yuziga nur yo, o'sha yuz deydi. Har qornim to'yganda esimga keladi, men ham shukr aytaman Allohga, hamd aytaman har kuni. O'shaning uchun birovga yordam qilar ekanmiz, biz o'zimizni baxtiyor qilamiz-da, o'zimizni inson his qilishni boshlaymiz. Birovga yomonlik qilarkansiz, o'zingizni bir hayvondek his qilasiz. Birovga yaxshilik qilarkansiz, o'zingizni bir insondek his qilasiz. Shuning uchun yaxshilikni yaxshi ko'radigan, yaxshilikni birovga qizg'onmaydigan odamlardan bo'lishimiz kerak. Ana shunday odamlarga yaqin bo'lishimiz kerak. Bu yaxshilik, aytayapman, eng birinchi o'zimizga qilishimiz kerak. O'zimizga qilingan eng yaxshi yaxshilik boshqaga qilingan yaxshilikdan huzurlanish bo'ladi. Mana shunaqa.